Behruz, tuzumusan, yaxshi bo'lib qoldingmi? Rahmat g'ulam aka. Ancha yaxshiman. Xo'jayin bechara keguncha duo qilib, o'g'limni sig' jonini ko'raman deb Xudodan so'rab keldilar. Koshki bilsang shularni. Ay, yetar endi shuncha kuydirganing. Shukrlar ham bormidi? Vorxindan shu joylagacha kelishim bor ekanda, a? Bo'lam aka. Men ham shunaqa bo'lishini xohlaganmidim. Bola, shuni bilib qo'y. Senga shu ishora bo'ldi. Ko'zingni ochib ol, hali ham kech emas. Balki aqling kirgandir, a? Aqlim kirdi. Endi rostdan boshqacha bo'laman. Shunaqa bo'lsin. Bitta pichoq yeb aqling kirishini bilganimda ancha oldin o'sha pichoqni o'zim tiqib qo'yardim senga. Shuncha ish bo'lib ketmasdi. Men nima degan edim senga, Behruz? Senga gap yo'q lekin. Qoyil qoldim boru. Sehrgar ekansan. Bir deganda millioner bo'lib qolding. Men bilan yursang kam bo'lmaysan deganmidim? Sen o'zingcha menga ishonmaysan. Mana ko'rdingmi? Qoyil senga boru. Qayo degani? Otabek-motabeklarni yonimga boshlab keldisan. Ular bo'lmaydi. Ular yalang'ayo. Ko'chada yuraversan. Sen men bilan yurur. Kam bo'lmaysan. Tushundingmi? Sen endi o'ziga to'q, boy ochchani bolasi bo'lsang. Ha, uli nimani ham bilardi. Bunaqa pullarni tushida ham ko'rmagan boru. Shuning uchun ulaga o'rgatganim yo'qmi? Men senga o'rgatyapman. Ha, shunaqa degin. Ha, yaxshi. Gap yo'q. Baraka top, umringdan baraka topgin. Odam tanlashdachi, adashmabsan. Lekin o'zing ham omadli bo'l ekansan. Shunaqa qo'ling keldi. Gap yo'q lekin senga. To'g'ri. Yoshligimdan o'zi omadli bo'laman. Yoshligimda bilasanmi meni nima deb chaqirishardi? Omadjon deb chaqirishardi. Omadjon do'stim. Men qara o'rto. Sengachi bugun bitta bet mendan senga. Qanaqa bitta abet, bir hafta, bir oy abet bilan boqasan meni, tushundingmi? Bo'pti, ketdik, yur. Shunaqa ham qo'rqitasanmi? Ne cho'chiyapsan? Yuraydan ham bor ekan u. O'ldirib qo'y deding-ku, sal sekin kelsak bo'lmaydimi? Cho'chiyman-da birortasi pulimni o'g'irlab ketadimi deb o'yladim. Yuraydan oldirib qo'yibsan-u, bola paqir. Ha, endi pul jigardan yaralgan, bilasan-ku. Nimani puli bu? Nimani puli bo'lardi? O'yinni puli kecha eshitdik-ku. Qani? Qancha? 5000. 5000? Kechagi yutgan pulimizni yoniga ozgina qo'shib olib keldim. Shuni oldiga yana ozgina 5000 qo'shib 10000 qilib kelmadingmi? Men senga yetuvdim-u. Qancha ko'p pul tiqsang, shuncha ko'proq foyda ko'rasan. Tojiklarda bir gap bor. Kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram. Menga yetadi shu ham. Tiqil bo'lib qolmay. Ha, mayli. Yaxshi. Qayoqqa solyapsan? Buni joychi? Mana bu yoqda, tushundingmi? Bunda qara o'zi kirib ketishini. Buchi garajini biladi, qayerdaligini. O'rgatilgan, tushundingmi? Yaxshi, yaxshi.
Ne münçü pülü yakış görürsen Behruz? O demem şuna kıp oladı mı? Yakış görmeyim ben. Bu çi, ben yokşuydu. Bana kare. Okşuyumuz mu? Bana kare. Bana, benim saç üstünümün daha kılıp. Hop. Saçım az güne arka getireyim ben. Ve bana bir yerde kalıp sanki bana bir yerde saçım yok buladı. Şunu özü bak kalemen. Bunu çi? Hamma yaxshi ko'radi. Bilasanmi? Men ham qariganimda hamma yaxshi ko'rishini xohlayman. Tushundingmi? Ey Behruz. O'rta. Eshakka taqa qoqsa, hech qachon ot bo'lib qolmaydi. Tushundingmi gapimni? Ey. Bo'ladi. E puling bo'lsa-chi? Eshaging ham-chi? Ot tugul zebraga aylanib ketadi. Oq qoraga bo'yasang bo'ldi. Hop hop, to'g'ri aytasan. To'g'ri. Xullas, nima qilamiz? Hozir o'ynaymizmi? Ha, o'ynaymiz. Bo'lmasa, hozir bankga borib, pullaringni kartaga tushiramiz. Tushunar. Keyin o'yinni davom ettiramiz. Omadimizni bersin. Hop, qani ketdik unda. Ana achkini berchi. Ketdi, yur. Tezlash og'a. Tezroq uchirsangiz-chi? Sen ham aylantir, Shahnoz. Bitta o'zim yo'qolib ketdi-yu. Qo'sh ekanmi? Qo'sh aka! Voy qo'sh aka! Voy qo'sh aka! Shoshma! Shoshmasangiz-chi? To'xtang! Kim u? Uyaltirib tashlayman hozir. Ha, bilmasam. Bitta yalanga yog'dirdi. To'xtang! Ha, Usmon. Yaxshimisiz? Qo'sh aka, o'zimni qo'sh aka jonim. Quchoqlashib ko'rishaylik. Sizlarni sog'inganman. Yaxshimisiz? Tuzumsiz? Yaxshi. Rahmat. Qachon chiqding? 2 kun bo'ldi chiqqanimga. Sizlarni sog'inib ketdim. Bormisizlar? Amitsiyaga tushdim. Yo'q, ha? Muddatidan oldin chiqarib yuborishdi. Menga qara, taqirma bo'pti. Yaxshi bo'pti. Sekinroq gapir, uka. Devori ham quloqi bor. Xo'p. Endi xursand bo'ladigan narsa-yu. Men kutib olishga hammanglar chiqasizlar deb o'yladim. Hech kim chiqmadi. O'zi oldingizga bormoqchi bo'lib turdim. Yaxshi bo'ldi. Yo'limdan chiqqaningizni qarang. Zo'r bo'ldi, Usmon, zo'r bo'ldi. Menga qara, men hozir sal bandroq edim. Keyinroq gaplashamiz, o'tirib, xo'p. Nima? Bu yosh katta xolangiz oldi gaplashgani uyalyapsizmi? Hey, qanaqa xola jinni, nima deyapsan? A, ammez bunda. Voy. Menga qara, Usmon. Yo'l kiranga puling ham yo'q shekilli, ha, turishingdan. Men bu pulni olganda. Bor, narroqda o'ynab turgin, xo'p. Aka bilasizmi? Mani biqinimga qanaqa tepishdi? Shunda ham sizlarni sotmadim. Ayniqsa sizni. Hammanglarni aybilarni o'zim bo'ynimga oldim. Sotsam ham o'g'il bolaning ishi bo'lmas edi-da. Bular ham kirib ketardilar. Ey, menga qara. Bor. Shoshmay, shoshmay. Bitta chakishga sigaret bering. Obbo, sen hali sigaret chekishni ham o'rgandingmi? Mani o'rnimda. Siz kirib ketganingizda ko'p narsani bilib olgan bo'lardingiz. Qolgan bilgan narsalarimni ham aytib bering sizlarga. Ha, ofisda aytasan, bo'pti. Bor. Sigaretchi? Sigaret yo'q, men ketdim. Mash pulga sigaret ham beradi. Itar yuboraymi? Ey, qoch. Yosh bolalar aylantirish yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Oyim cho'zlaring? Ha? Qo'lga tushmayman deb o'ylaganmiding?
Bilasan mı buna karo para kelishimizni qachondan beri kutyatirdim? Xudoga shukr, shu kunam keldi. Kechirasiz, sizga nima kerak? Men sizga nimadir qildimmi? Odamlar qaryapti. Yo'limdan qoching. Voy. Odamlardan uyaladigan bo'lib qoldingizmi? Siz hali uyalishni ham bilasizmi? O, menga qara. Nima er qurib qolumidi? Men erim boshni aylantirasan? A? Nima xohlayapsan men erimdan? Men siz eringizni boshimga uramanmi? Men eringiz bilan umuman ishim yo'q. Siz ham meni tinch qo'ying. Men shoshib turibman, ketishim kerak. Shoshma. Senda hali gapim tugamadi. Sen bilan bilasanmi hali ertalabgacha gaplashib chiqamiz. Gapimiz hali shunaqangi ko'pki. Zerktirmayman, xavotir olma. Senga bilasanmi zo'r sovg'a tayyorlab qo'yganman. Anchidan beri o'zim bilan olib yurdim. Hozir ko'rasan. Agar yana bir marta erim oldida ko'rsam seni yoki telefon qilganingni bilsam, mana shu peshanangdan darcha ochib qo'yaman, tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Bu ukamiz ham yaxshi bola. O'zimizga o'xshagan, ish qilyapti. Yuz bor. Yuz bo'lsa yaxshi. Keptimi? Ha. Manda ham bor yuz. Var. Mende 200 var. Pas. İki yüzge bizanikiyen pasliği kıladı. 200 bor mana. Uch yuz bor. Besh yuz bor. 500 bin açmadınız mı? Mi? Kimin var? Üç mi? Tormi. Beş mi? Beş yarım. İçsen algan. Açaman. Yigirma dokuz. Thank you.
Kanca takı vardı o ki? Biz iki ötüz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha bu Zaytunaxon yo'qlar, ko'rmaydilar? Ha yo'q, hali kelmadi. Hali Abbos xo'ja ham yo'q. Hozir kelib qolsa kerak. Ha u Abbos xo'jadan xabarim bor. Xizmat safariga ketgan, 10 kunda keladi. Ha. Uni o'rniga o'zingizlar ishlarni amallab turasizlar endi. Xo'p bo'ladi. Nodir, sen Abbos xo'janing ishlarini taqsimlab olasan. Ha, bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum. Uzr kech qoldim. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz, Zaytunaxon? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Zaytun, yaxshimisiz? Yaxshi. Zaytuna, Abbos xo'ja xizmat safariga ketibdi. Un ishlarini bo'lishib biz qilib qo'yishimiz kerak. Mana shu hisobotni tushgacha tayyor qilib bera olasizmi? Xo'p. Tinchlikmi? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Hammasi joyida. Uyqukan bo'ldimi deyman? Hammasi yaxshi, deb aytdim-ku. Bilmadim, boshqachasizda. Hujjatlarni berib bo'lgan bo'lsangiz borib ishingizni qiling. Shoshmang. Hammasi sizga emas. Og'irlik qiladi. Shu hisobotni tayyor qilib bersangiz ham katta gap. Xo'p. Mana buni tayyorlab berarsan. Bo'ldi, bo'ldi. Tushlik payti gaplashsak bo'ladimi? Yo'q. Shart emas gaplashishimiz. Sizda gapim bor. Meni gapim yo'q. Zaytunaxon, Abu tushligiga qayerga chiqmoqchisiz? Hali o'ylab ko'rmadim. Qornim ochsa o'shanda o'ylab ko'raman. Xolasiz bir pizza zakaz qilsak. Nima deysiz? Ey, menga qara. Ishingni qilsang bo'lmaydimi? Kemasdan turib ovqatni gapirasan. Ha, xo'p bo'ladi. Jimmy, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ey, bilasanmi? Men san tug'ilganingda xursand bo'lganman. Men senga deb ati, bilasan? Bojalarga ashula ettirtirganman, bilasan? Kintlar ham ashula etgansan haqingda, qo'yaver. Bu yoqqa ber, bundoq qilib tur. Bo'lib olamiz degandingmi? Jimmy. Ming, 2000, 3000, 4000, 5000. To'g'ri. Endi nima qilyapsan? Ishing bo'lmasa. 3 4 5 6 7 8 9 10. Nima bu? Osha. Sani do'r. Men 50 kelik qilamiz deding-ku. Ey, qanaqa 50 50? Hozir men bilib yetsam bilasam 50 ga bo'lib yoradi. Bu sani do'ling, yetadi. Xursand bo'lgin tag'in ham berganimga. Tushundingmi? Nima ish qilganingni bilishsa, bilasanmi nima bo'lishini? Men qara aytgancha bo'pti. Arazlama endi shurinib. Qaraq qildingda. Bu rostdan ham qaraq taqlisan. Qo'lamas gul bu boru. Buni har bittasini o'zim tirnog'im bilan metga qilib qo'yaman. Buni faqat o'zim ko'raman. Tushundingmi? Yo'q. Voy san. Men nimaga tirdog'ingni olmaysan desam, urmay gapirdim, lekin yaxshi ish qilmading. O'chir ovozingni, to'shtash oldimga. Yur, bo'ldi, erkalanma, yur. Farida opa, esingizdami?
boshqa bo'limda agar joy bo'lsa aytaman degandingiz. Bo'shamadimi hali? Nimaga? O'zingiz bo'limingiz yaxshi-ku? U yerdagilar bilan ancha chiqishib qoldingiz. Ishlaringiz ham yaxshi. Boshqa bo'limga o'tsangiz, hammasini boshqatdan boshlash kerak. Qiynalib qolmaysizmi? Bilasiz, to'rtta yigit orasida bitta o'zim o'tirishim sal g'alatiroq. Yo, bolalardan birortasi sizga ortiqcha gapiryaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Naqa bo'lsa, nega boshqa bo'limga o'tmoqchisiz? Farida opa. Uzr. Yoningizda odam bordigini bilmagandim. Keling, keling. Xo'sh, eshitaman. Farida opa, xullas, guvohnomam yo'qotib qo'ydim. Shuni nima qilsak bo'ladi? Ishxonani guvohnomasini ham yo'qotadimi odam? Mas'uliyatsizlik-ku bu? Yo, unaqa emas, Farida opa. Atelam mas'ul. Hujjat atelabdan yo'qotilmaydi-yu. O'zim ham rosa qidirdim, topa olmayapman-da. Xabaringiz bor, yaqinda uyimizda to'y bo'ldi. Shunga kimdir kelgan, kimdir ketgan, narsalar u yoqdan bu yoqqa olib chiqilgan, olib kirilgan. Shunga topa olmay qoldim. Keyin ishxonani ham tortmamni qaradim. U yoqda ham yo'q. Unda ariza yozish kerak. Qaytadan guvohnoma olish bo'yicha. Ariza namunasi bormi sizda? Bor. Kompyuteringizga bo'lmasam tashlab qo'yaman. Yaxshi bo'lardi. O'zingiz yozasizda, tushunmagan joylaringizga maslahat so'rashingiz mumkin. Xo'p, rahmat opa. Arzimaydi. Bu Nodir guvohnomasini rostdan ham yo'qotganmikan? Yo, shuni bahona qilib kirdimikan? Bilmadim. Oralaringda biror narsa bormi deyman? Yo'q. Sizga qarashi boshqacha-yu? Yo'q, Farida opa. Unaqa emas. Siz noto'g'ri tushundingiz shekilli. Ha, shunday bo'lsa yaxshi. Mayli Farida opa, men ham ishga bora qolay. Xo'p. O'sha men aytgan iltimosimni o'ylab ko'rarsiz. Yaxshi, agar biror bir joy bo'shab qolsa, albatta sizga aytaman birinchi. Rahmat Farida opa. Xo'p. Mayli, charchamang. Xo'p, rahmat. Shoshmang. Gaplashib olishimiz kerak. Menga qarang iltimos. Shoshilmasangiz-chi. Hamma joyda odamlar bor. Shuncha odamlar yo'q joyni poyladim. Mana bu yerda hech kim yo'q-ku. Ozgina vaqt ajrating iltimos. Nimaga jahlingiz chiqayotganini juda ham yaxshi bilaman. Shu vaziyatni sizga tushuntirib bermoqchi edim. To'g'ri. Menga hech narsani tushuntirmang. Eshitishni xohlamayman. Kerak emas. O'zingizni qiynab, gapirib o'tirishingiz ham shart emas. Zaytuna. Oldingizda aybdorman. Hijolatdaman. Lekin oyimlarning yana ishlari chiqib qoldi. U vaziyatda men o'zimni talabimni qo'ya olmasdim. Men sizdan so'radimmi, nima bo'ldi deb? Bilasizmi? Oyim oldilarda bir marta emas, ikki marta yolg'onchiga chiqqanim menga alam qildi. Xuddi o'zimni bilasizmi, ko'chada keraksiz qizga o'xshab his qildim. Unaqa emas, Zaytuna. Xuddi shunaqa his qildirdingiz siz meni. Nima sochi jo'nating deb men sizga aytdimmi? Yoki majburladimmi sizni? O'zingizdan chiqdi va o'zingiz qaytdingiz gapingizdan. Gapingizga javob bera olmasakan siz nima qilardingiz gapirib? Yerda xulosa chiqaryapsiz, Zaytuna. Xulosani vaqtida chiqazib bo'ldim. Bekorga meni vaqtim olganingiz qoldi. Keyin iltimos, ishxonada ha deb gaplashib olaylik, gaplashib olaylik deb meni oldimga to'surmang. Shundoq ham hammani ko'zi bizida. Undan keyin har kim piching gapi menga kerak emas, kesatqi gaplari. Siz erkak kishisiz. Sizga bilinmasligi mumkin, lekin qiz bola sifatida bu gaplar menga kerak emas, ortiqchalik qiladi. Hammasini o'zim joyiga tushiraman. Xudo xolisa, mana shu yakshanba imkonni topamiz. Kerak emas. Bo'ldi. Bizani uyimizdagilar boshqa sovchi kutishmaydi. Ovora bo'lishmasin. Sog' bo'ling. Hey, shoshmay, meni gapim tugamadi hali. Meniki tugadi.
Nima qilyapsiz bu yerda? Boring keting, qo'yib yuboring. Gaplashib olamizmi? Oyim uydalar, boring keting. Aldama uyda hech kim yo'qligini bilaman. Voy, oyim uydalar nima aldiman, boring. Qoch. Ay! Qoching, keting dedim. Siz yerganmisiz? Sizga gapiraman, nimaga kirib oldingiz? Hey, chiqing dedim sizga. Nimaga kirib o'tirib oldingiz? Turing. Hozir oyimlar kelib qolsalar-chi, chiqing deyapman sizga. Tez chiqib keting. Menga qara. Bola borligini nimaga aytmading? Aytganim bilan nima o'zgarardi? Balki nimadir o'zgarardi. Aytishing kerak edi. Anon do'kan bilan ko'rishgan ekansan. O'shani aytmoqchi bo'lib borganmiding? Endi buni nima farqi bor? Qirg'izistonga borib ishlab keldim. Mehnat qildim. Undan keyin Rossiyaga bordim. Mehnat oxirligida bolamni yo'qotdim. Kafeda idish tovoq yuvdim. Tikka oyoq turib ishladim. Dilnoz. Ketmasang bo'lmasmidi? Bo'lmasdi. Oyim ko'chaga qo'yib yuborsalar qatga borardim. Siznikigami? Yoki o'kiz ordamiz haqida gapirgan gaplarni yana eshitib o'tirarmidim? Yoki oyizlarni yana men haqimdagi jirkanch gaplarni eshitarmidim? Haqiqiy aybdor kimligini bildingizmi? Kimdir qidirdimi o'zi? O'zingni bos. Umuman oldimga kelmang. Yaqinlashmang. Qo'lingizni uchini ham tekkizmang. Bu oxirgi ko'rishimiz. Hamma gaplarni gaplashib olingiz dedingiz. Mana gaplashdik, bo'ldi, bildingiz. Endi keting. Bundan keyin umuman menga qo'lingizni uchini ham tekkizmang. Oldimga ham kelmang. Narroq yuring. Xo'p, xo'p. O'shanda Nodir nima dedi senga? Nima ahamiyati bor endi buni? Nima degan bo'lsa dedi, bo'ldi. Endi buni ahamiyati yo'q. Men kuniga tikka oyoqda turib og'ir mehnat qildim. Yashash uchun kurashdim. Faqat farzandim kurashni istamadi, tushunyapsizmi? Bolam kurashni istamadi, bo'ldi, u yo'q. Dilnoz. Iltimos. Meni yoningdan haydama. Hayotimizni tuzataman. Mana ko'rasan. Tegmay menga. Bizlar baxtli bo'lamiz. Sen kutganingdan ham yaxshi bo'ladi. Men istamayman buni. Iltimos ket. Umuman qaytib kelma, qarshimdan ham chiqma, tushundingmi? Odamga o'xshab yashashni istayman. Xudodan faqat bitta narsa so'rayman. Iltimos, tinch qo'y meni. Qaytib ko'zimga umuman ko'rinma. Tinch qo'y, tushundingmi? Bo'ldi, bor, ket. To'xta. Bekorlarni aytibsan. Tinch qo'yib bo'pman. O'lsang, yernikisan. Tirik ekansan, menikisan. Unda o'ldir. O'ldir, qutulaman sendan. O'zingni hayotingni hal qila olmaysan, meni hayotimni hal qilib berasanmi? Ah! Bor, ko'zimga ko'rinma. Ket dedim. Umuman yuzingni ko'rishni istamayman, tushundingmi? Ket. Chiq uyimdan. Ol qo'lingni. Ketaman shundoq ham. Заходите. Здравствуйте, можно войти? Да, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Извините, как вас величать? Анна Александровна. Анна Александровна. Полин. С ножевым ранением это мой сын. Как фамилия? Самир Бихус. Да. Раны неглубокие. Позвоночник не задет. Врачи все сделали, все, что нужно. Спасибо. Состояние стабильное. Спасибо огромное. Парень, который его привез, он тоже узбек, да? Да.
Он, его координаты есть? Да, он оставил свои координаты. Ага. Дело же с ножевым ранением. Из полиции приехали, была? Исследователь был. Да, был следователь. Да. Они оставили координаты или что? Да, есть визитка. Ага, спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Не беспокойтесь. А... С ним все в порядке. Через сколько дней выписываете? 3-4 дня. А, хорошо, спасибо огромное. За все вам спасибо. Пусть поправляется. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо еще раз. Спасибо вам еще раз. Всего доброго. Рахмат. Беги. А. We have to go. Шошмай тур, қараямман у. Размери мутаффоли. Кечирас, булани размеридан борми? Йўқ, размери йўқ. А, йўқми? Бунинчи? Уники бўлиш керак, склад қараб кўраман. Йе, ери думалолигини қаранг. Солиғлар яхшими? Tanıdınız mı bana? Moskva'dan Şahzod mı? Tanıdım, tanıdım. Sonra yakışı mı? Tinç misiniz? Rahmet. Uzaylı'dan sorasak. Bor musunuz? Hmm. Bor musunuz? Ne makulemiz? Şotta gəpləşəmiz mi? Yot aşkarıya çıkıp gəpləşəmiz mi? Hmm. Farkı? Lekin... Musofirchilikda yaxshi ish qilmadinglar. O'zbek o'zbekga yordam berganida rahmat o'rniga sizlar ustimizdan axlat to'kib ketdinglar. Shuni bilasizlarmi? Sizdan keyin men qancha gap eshitganimni bilasizmi? Ishimdan ayrildim. Ha, hammasini bilamiz. Shahzod Men hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. O'sha paytda vaziyatimiz sal boshqacharoq edi. Shuning uchun shunaqa qilishga majbur bo'ldik. Lekin hammasini boshidan tushuntirib beraman. Aman tushunishni xohlamasam-chi. Unaqa deb o'zingiz bilasiz. Xohlasangiz, ertaga soat 2 da ko'rishib gaplashib olamiz. Boshagani ham chaqiraman. Uchalamiz yuzma-yuz bafurja o'tirib gaplashib olamiz. Bo'ldi. Yana qochib ketmaysizlarmi? Oldingi safargiga o'xshab? Hech kim qochib ketmaydi, xavotir olmang. Telefon raqamingizni bering. Almashib olaylik, men ham sizga o'zimnikini yozib beraman. Ha, bo'ldi. Mana yozing. Mana Gudok tushirib qo'ydim. Shu meni raqamim. Ertaga soat 2 da ko'rishib gaplashib olamiz. Unaqada ertaga soat 2 da kutaman. Yana o'tgan safarga taqa bo'lmasin. Bo'ldi. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Bo'laqo. Ketyapman. Tezlash. Begi telefon qilyapti-yu. Olchi. Alo. Alo, qo'sh aka. Ha, Begi, nima gap? Ha, aka, bir gap bor. Tinchlikmi? Ozgina muammo bor. Yana qanaqa muammo? Hech tinch yurmas ekan sizlarda. Nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi anu, Shahzodni ko'rib qoldik. Usmon bilan bitta magazinga kiruvdik, o'sha yerda oldimizdan chiqib qoldi. Qaysi Shahzod? Qanaqa Shahzod? Anu, Moskvadagi Shahzod bor-ku? Pattachi. Ha. U kelibdimi?
Shaharda shuncha magazin bor. Sen ham o'sha bilan ro'para kelganingni qara. Ajoyibsan-da, Begi. Gaplashib olishimiz kerak. Men telefon nomerimni berdim. Ha, shunaqa degan. Nima qilay? Bo'pti, ofis yoniga kelgan. Odil ham yonimda. Usmon sen bilanmi? Ha, birgamiz, Usmon bilanman. Kelaveringlar. Shu yerda gaplashib, biror nima o'ylab topamiz. Bo'pti, hozir boramiz unda. Ketdi. Tinchlikmi? Ha, Moskvada Shahzod degani bor edi, pattacha. Bozorda uni ham muxlatib yorganidek. O'sha kepti. Begiga ro'para kelib qolganini qaragin. Endi o'shanga ertaga ko'rishamiz deb qo'ymayotgan ekan. Bo'pti debdi Begi. Nima? Ish qilib o'zi kelibdimi? Yo, anu fura murachlarni ham olib kelganmi? Unisini indamadi lekin. Kesin gapini olamiz, bilamiz. Ha, mayli. Bo'pti. Yur. Alo, ha, nasıl yaşım sen? Ha, geldim, geldim. Şifoxonasidan yetib keldim. Ko'rdim, xotirama. Yaxshi, bir o'zbek yigit olib kelibdi. Doktorlar qarashayotgan ekan, jarohati og'ir emas. Xudo xolisa tez kunda qo'yib yuboramiz deyishyapti. Ha, yaxshi. Moskvaku. Chidasa bo'ladi. Jarohati og'ir emas ekan. Yaxshi, gaplashdim, ko'rdim. Ko'rinishi yaxshi yomon emas. Yaxshi yomon emas. Sal o'ziga kelsin, keyin gaplasharsan. Ha, xo'p, ahvoli og'ir emas. Yomon emas. Xo'p, xo'p. Faqat yig'lab dod solib o'tirmagin, bo'ptimi? Xo'p mi? Xo'p, hozir olib kirib beraman. Xo'p. Mana, mana. Mana, yaxshi bo'lib qopti. Yaxshi. Menga qara. Onang bilan gaplash, faqat yig'lab sig'sama. Alo. Assalomu alaykum, boya. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz? Doktorlar ham yaxshi qarashyapti. Singlim yaxshimi? Sog'indim sizlarni. Men ham sizni yaxshi ko'raman, oyi. Shu yerdalar yonimda. Doktorlar ham yaxshi, hammalari yaxshi qarashyapti. Yaxshi. Alo, onasi. Hozir kapelnitsa oladigan vaqt kelib qopti. Bo'pti. Yaxshiman degan. Yaxshiman. Ha, xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p, onasi. Xotirama. Xo'p. Hozir aytdim senga yig'lamagin deb. Sog'indim-da. Men ham sog'indim seni, kaltaylashdi. Navigator shot ko'rsatdi. Qattaygina endi. Yoki navigator yechib olishdimikan? Mani to'y chog'immi? Xud
bo'libdi o'zi. Voy mana toychog'im. Arslonim. Mua. Axiri topdim-a seni. Voy nani. Yaxshi. Hammasi joyda. Oldu numarını içip koştu mu? Oldu numarını içip koysam topağım iddi böyle kendi. Çiçoran komsan hapsallı. İlahami, gut gütken rast basın. Allah'a hayk be. Gapırmastan can.